Muttafaqun alayh bo'lgan hadis Baro ibn Ozib roziyallohu anhudan. Amarona Rasululloh sallallohu alayhi va sallama bi iyadatil marid va ittiba'il janazati va tashmitil atis va ibroril qasam va nusratil mazlum va ijobatid da'i va ifsha'is salam. Rasululloh bizni mana shu ishlarga buyurgan. Qaysilarga? Kasalni ziyorat qilishga, janozaga ergashishlikka, aksi urganga javob berishlikka, qasamni oqlashlikka, mazlumga yordam berishlikka, chaqiriqqa javob berishlikka, salomni fosh qilishlikka. Rasululloh buyurdimi? Endi qilamizmi, qilmaymizmi degan bizda ixtiyor qolmaydi. Sizni mo'minligingizni belgisi, mo'minligingizni isboti shariatda aniq buyurilgan narsa turgan paytda, shariatda aniq qaytarilgan narsa turgan paytda sizda ixtiyor bo'lmasligi kerak. Va ma kana li mu'minin va la mu'minatin idza qada Allohu va rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida Alloh va payg'ambari buyurdi yoki bir narsadan qaytardi qilmadi. Biron mo'min va mo'mina uchun o'z ishlaridan ixtiyor qilish joiz emasdir. Agar mo'min bo'lganing, mo'mina bo'lganing rost bo'lsa, buyruq turibdimi? O'ylanmaysan. Qilaymi, qilmaymi deb. Qaytariq turibdimi? Nima qilsam, nima qilsamikin demaysan. Qilasan. Chunki iymonni, mo'minlikni sharti shu. Endi qanaqa ovqat yeysiz, qanaqa kiyinasiz, dam olgani qayerga borasiz, bu ixtiyoringiz. Men yaxshi niyatda g'iybat qilyapman deb bo'lmaydi. Masalan, bir odam men yaxshi niyatda zino qilyapman desa qana bo'ladi? Qaytariqmi? Niyat piyat ketmaydi bu yerda. Buyruqmi? Holat qaralmaydi. Mo'min odam bo'yin sunadi. Ochiq buyruq, ochiq qaytariq turgan joyda ijtihodga yo'l yo'q. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz ham mana shu narsalarni siz bilan bizga ta'kidlaganlar. Haqqul muslimi alal muslimi xomsun. Musulmonni musulmon ustidagi haqqi 5 ta. Raddus salam, salomga alik olish, iyadatul mariz, kasalni ziyorat qilish, ittiba'u janaiz, janozaga ergashishlik, ijobatud da'va, chaqiriqqa ijobat qilishlik, borish, tashmitul atis, aksi urganga javob berishlik.